Samandar, bekor ders qilib kelmabsan-da. Mana bugun 2 olding. Tayinlandim, lekin esimda turmayapti-da, barno nima qilay? Tayinlangan bo'lsang, esingda turish kerak-ku, yolg'on gapirmagin. Keyingi safar ko'rasan, aniq 5 olaman-da, hammani hayratda qoldiraman. Mayli, bugun unda menikiga chiq, birga tayyorlanamiz. Bo'ldi, gap yo'q. Ke azgina o'tiringlar. Mana vaqtim oqir suvda o'tib ketdi. Kechagina shu yo'lakdan maktabga qatnardik. Gapirma. Endi oliygohni ham bitirding. Bir pasda o'tib ketdi. Qanday o'tib ketganini ham sezganim yo'q. Afsus, senga o'qish nasib qilmadi-da. Birga o'qib yurardik mazza qilib. Ha, men o'qisam nonlarni kim tarqatadi? Meni o'rnimga ham o'qiyapsan-ku. Yetadi shu. Barno. Ha. Men qachongacha sansiramoqchisan? Endi Samandar aka deyishga o'rgangin. Samandar aka. Ha. Shunaqami? Ha, to'yimizdan keyin senga oson bo'lsin, deyapman. Xo'p. Samandar aka. Barno. Xo'p. Senda jiddiy gapim bor. Xo'sh. Yana meni kelib kuta olasan? Nega? Shu yil magistraturaga topshirmoqchiman. Bir to'la topshirib olay, o'qib olay dedim. İlmi iş kumakçı mı? İnstitü kumakçı mı? Çünkü sen ne dedin? Demeyem derdim. Yaxşı, uziz işiz, uziz halkı lorin. Siz yutuklayı erişsiz, ben cüleyem fırsam bulam. Rahmat sen. Mersin. Beni doğayım düşünesen. 2 yıl nima bo'pti? Shuncha vaqt kutdim-ku. Yana kutaveraman seni. Voy, sizni. Ha, shunaqa bo'lsin. Samandar aka. Men sendan xavotirda edim. Nimaga? Meni kutmaysan deb o'ylagandim. Yuramiz, qaymoq yeymiz. Yuring. Yuring, Samandar akam bo'ladi. Ket. Samandar aka. Dadajon. Ha, qizim. Assalomu alaykum. Va alaykum, kela qo. Nonlarni tarqatib bo'ldim. Juda yaxshi bo'ldi. Charchamadingizmi? Rahmat, rahmat. Barakalla, barakalla. Qoldim bilayim. Ha, men qara. Yana 4 ta do'konga olib borishimiz kerak, xo'pmi? Ha, mijozlar bor. Hozir xamir nima qilamiz? 1-2 soatda tayyor bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Bo'lmasam-chi dada. Xo'sh. Men uyga boraman-da, kechki ovqatga sizga ovqat tayyorlab qo'yaman, xo'p? Bo'pti, bo'pti. Keyin qo'ng'iroq qilsangiz, olib ketaman. O'zing ham choy poy ichib olgin, ochirmagin. Xo'p bo'ladi. Charchamang. Bo'pti, asal qizim. Ehtiyot bo'l. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Rahmat senga oğlum. Bugün yine bir marta düz düşmandan aldı yüzüm yoruk. Baraka topkin bolam. Men erişmegan natijalarga sen erişdi. Baraka top. Sizlarga rahmat dada. Oyim bilan meni qo'llab turganingiz uchun. Qiziqsan oğlum. Nimaga unaqa deysan? Seni qo'llab-quvvatlab turish bizning vazifamiz-ku. Bu seni va Barnoni mehnatlarining samarasi deyman. Har kimga emas, 30 yoshda dotsent bo'lish. Qara, yaqindagina doktoranturaga kirib, bizni xursand qildik. Mana bugun 2-chi marta xursand qilyapsan. Ilohim barnoyam baraka topsin. Axir senga oz muncha mehnat singdimi? Ha? Seni hamma yutug'ingni teng yarimi uniki. Shuni hech qachon unutmagin, xo'pmi o'g'lim? Nega unutaman, dada? U doim yodimda. Ha. Aytgandek,
Dotsent bo'lganingni unga aytdim. Yo'q, birinchi sizlarga aytib keldim. Unga keyin aytarman. Bor, bor, uni ham xursand qilgin. Rasa xursand bo'lsa kerak. Rahmat degan. Xo'pmi? Xo'p. Shuncha yil senga imkoniyat berib kutdi, erga ham tegmadi, to'g'rimi? Mehra. Endi uylanishga rozi bo'lasan. Hamma ishlaringni qilding, ha? Ilmiy ishlaringni ham qilyapsan. Bo'ldi. Shu bu yil to'y qilamiz. Xo'p, dada. Siz nima deysiz shu? Unda bor, bora qol. Barnonaliga bor. Mayli, men ketdim hozir. Hey. Shoshmay tur. Borasan o'sha barnona oldiga. Osh pishdi. Hozir suzaman. Yeb keyin ketasan. Yuringlar oshxonaga. Osh yeysan keyin borasan, xo'pmi? Ha, ketdik biz. Kutib turadi. Kerak bo'lsa. Xo'p. Barno. Nima qilyapsiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmisiz, Amandar aka? Na qo'ng'iroq qildingiz, na kelyapman deb aytdingiz. Xabarim yo'q hech narsadan. Aytmay kelganimga jahling chiqdimi? Yo'q. Faqat hozir agar uyda dadam bo'lganlarida meni xijolatga qo'ygan bo'lardingiz. Men seni xursand qilgani keldim. Xushingdan ketib qolmaysanmi? Xo'sh, shunchalik zo'r mayda degan xabaringiz. Bo'lmasam-chi. Taxmin qilib ko'r. Yuragim misqi, men eting bo'la qoling tez. Shoshmay, shoshmay. Yuzlaringiz oqargan, ko'zlaringiz qizargan. Nima bu ahvol? Mazangiz yo'qmi? Yo'q, yaxshiman. Menga qara. Men dotsent bo'ldim. 30 yoshimda. A, oqaradi-da, dotsent bo'lish osonmi senga? Nima rostdan? Hmm. Voy! Juda ham xursand bo'ldim. Bunga seni mehnatlaring katta, Barno. Senga rahmat aytgani keldim. Rahmat. Sizga ham arzimaydi. Shu munosabat bilan seni bitta joyga olib ketaman. Qayoqqa? Eng yaqin o'rtog'imni tug'ilgan kuniga ham meni dotsent bo'lganimizni o'sha yerda yuvamiz. Yo. Men bormayman, Samandar aka, xafa bo'lmang. Keyin uyda ishlarim ham ko'p. Bilas, ertalabdan do'konlarga non tarqataman. Bormay qo'ya qoling. Barno, unaqa qilma, hamma bizni kutib turibdi. Yo, iltimos. Har kuni ham dotsent bo'lmayman-ku. Barno, yura qolgin, xo'p degin. Xo'p, bo'lmasam boshqa kuni bo'sh vaqtimizda kunduzga aylanib kelamiz. Dotsent bo'lganingizni ham nishonlaymiz. Nima deysiz? Ikkalamizmi? Ikkalamiz faqat. Unda men tug'ilgan kunga borib kelaveraymi? Ha, ha, o'zingiz borib kelavering tug'ilgan kunga, bemalol. Agar shu Barno bo'lmaganda, arzandek. Oliygohga tushdi ham ko'rmasdi. Ey, imtihon paytida qanchalik yordam bergani bir pasda esingdan chiqib qoldim, ha? Esimdan chiqqani yo'q. Yordam berdi. Lekin bu degani o'g'lim o'sha qizga uylanish kerak, shart degani emas-ku, dadasi. Ular bir-birini yaxshi ko'radi. Tushunyapsanmi? Bilmaganday gapirma, Laylo. Barno arzandayini aspiranturani tugatishni kutdi, to'g'rimi? Ha? Ki ilmiy ish yozaman dedi. Uni ham kutdi. Qancha kutishi mumkin? O'zi shu qizga umuman qoyil qolmadim. Uni o'rinda boshqasi bo'lganda allaqachon tegib ketgan bo'lardi. Men esa senga qoyil qolmadim. Shuncha yaxshilik qilganini unutyapsanmi? Siz ham meni to'g'ri tushuning. Bizning oilamiz ziyoli oila. O'g'limiz mana shu yoshida dotsent, oliygohda dars beradi. Endi shunday
Şimdi oylanı kelini azonlab moşinada dokunma dokun non tarqatib yursa. E adamlar nima deydi dedi? Ey tupurdim o'sha adamlaringa. Senga o'xshaganlar odam o'lgandan keyin 30 yil orqasidan gapirib yurasanlar. Darod hammasini unutdim ha. Senga uylanganimda o'zi kim eding? Gap mol davlat, obro'da emas. Mehrda, oqibatda bir-birini tushunishda. Yoki men bilan yashab kam bo'ldingmi? Unaqa deyotganim yo'q-ku sizga. Bo'lmasa hadi barnoni kamsitaverma. Menga bolalarim baxti kerak. Baxti oldida bu mol, dunyo, latta, luttalaring hammasi bir chaqa, tushundingmi? Bo'pti. Bilganingizni qiling. O'zing qil bilganingni. Unda moshinani berib tur. Samandar aka, ertalab dadam bilan ishga chiqaman-ku. Nima qildi? Moshinani qizg'inyapsanmi? 3-4 kunda meniki ham chiqadi. Voy, berib turaman. Gap undam. Gap undam, chun sizchi. Bo'pti, sizga yo'q deb bo'ladimi? Faqat bitta shartim bor. Xo'p. Ichmaysiz. So'z bering. Xo'p. Söz verin. Yo, rostdan söz verin. Zaman derken. Bu tıkkın ama yine kalp tamamçıyor. Keç kolay. İçmeyiz ha? Yok. Karayın ekin. Hazır ap çıkan akıp durayım. Mana oling Samandar aka. Rahmat. Lekin menga qarang. Menga so'z berdingiz. Esingizda tursin-a? Ichmaysiz. Xo'p. Bo'pti. Yaxshi bo'lib keling. Nima qildingiz? Oyma. Paralarni yoqing. Bo'pti. Ey, xudo o'zingizga shukr. Mana kızım, juda shirin bo'pti ovqating. Qo'ling dard ko'rmasin iloyim bolam. Menga qara, o'zing yemading-a nimagadir ovqat? Dada, kechiring. Skemasizdan oldin sabrim chidamay, qornim ochib ketgan uchun o'zim yeb ala qoldim. Ha, yeb oldingmi ish qilib? Ha. Ha, barakat top. Oling, sog'sin. Och yurmagan, rahmat. Bo'ldi. Shirin chiqdimi ovqat? Juda, juda ham. Qo'llaring dard ko'rmasin bolam. Iloyim. Rahmat, rahmat. Uyimni obod qilib o'tiribsan, baraka top iloyim. Xudoga shukr. Sizni tarbiyangiz. Rahmat. Dadajon, Novoyxonada ham rosa ish ko'payib ketib, qolib ishlayapsiz. Axir aytsangiz, men ham qarashaman-ku sizga. O'rganib ketasan. Qotiraman, shogirdlarim bor, yonimda yordamchilarim bor, bor choyim bor. Oling. Yo'q, sal tur. Semirib ketyapman, semirtirib olyapsan. Yordamchilarim bor, bolam yonimda qarashishadi. Ha, kecha Sherizlikka kelib ketdilar. Nimaga tinchlik? O'g'illari Samandar qanaqadir ilmiy darajaga erishibdimi, shuni aytib endi to'y qilamiz deyapti. Bolalarimiz ham katta bo'lib qolishdi deydi. Shunga balkim sovchilikka kelib qolishim mumkin-da. Kecha o'zlari bilan ko'rishganimda menga hech narsa demadilar bu haqda. Balkim hali dadasi aytmagan, esdan chiqqandir, aytmagandir bo'lishi mumkin. Keyin ammanga, xolanga ham qo'ng'iroq qilib aytib qo'ydim. Mabodo sovchilikka kelishsa
yordam berib qarashib turishadi. Ey qizim, ha. Seni to'yingni qilsam, o'yinga ham ruh shod bo'lardi. Dadajon, yig'lamang. Hozir men ham yig'lab yuboraman. O'yin bo'lganda qanday xursand bo'lardi seni ko'rib. Kızım. Samandar'ga özün ishongan deyish onasam kızım. Menga bunu soruyapsiz dedi. Bilmasam endi u mana ilmiy darajaga erishdi. Oliygohda o'qituvchi seni. Seni o'qita olmadim. Mana bu shartnoma bo'lib ko'p narsani senga yaxshi qaray olmadim. Yetar yetmas bo'ldi ozgina shuncha ozgina shunday xafa bo'ldi. Bo'ldi dada, qo'ying, siz qilmang. Oliygohda o'qitmagan bo'lsangiz ham haydovchilik guvohnoma olishiga o'qitgansiz-ku. Yetadi o'shani o'zi, dadajon. Hech ham siqilmang. Keyin Samandar aka ularga farqi yo'q. Birinchidan, ikkinchidan agar sen men bilan birga tayyorlanmaganingda o'xshay kira olmasdim deb mendan minnatdoram. O'shaning uchun o'qimaganim yuzimga solmaydi, xavotir olmang. Xudo xolisi hammasi yaxshi o'tadi. İlahi, ilahi, etkene kes. Bola kal kızım, bola kal tez. Buldum, buldum dadıcan. Kütüp karışmasın yana. Yana ne işte kere buladı? Kanca kobuzu şunca yaşı değişti. Ya sen o... Narki mücazımız ikine hep keçkulun geçip yarışımız kere. Assalamu aleyküm. Bana Aliyeva siz böylesiniz mi? Ha, neyim mi? Bu maşina sizdeki mi? Ne var yap yigitler? Tişliyim mi? Şahar İçki İşler Bölümü'den Ali Canov. Hoş. Hoş, hoş. Ne siz biz bilen Şahar İçki İşler Bölümü'ne tezrak borçluğunuz gerek. İyi, ne ge? Borgen'de çüntüramız otakon. Hop, ne sebepten, ne kıldım ben? Atiyemem ki, Borgen'de amasını batafsız çüntüramız. İyi. Fakat vaktimiz zıkırok, iltimos sizden. Kızım, ne madde iş yaptı bunu? Dadem bilmiyim ha. Bana alayım mı? İltimos. Benim borçam buladı mı? Kolasangiz borin. Fakat tezlaşalımız, iltimos. Bu da şaşmayla mı sen bana? Hazır. Hazır çıkamayız. Şş. Şş. Şaşmayla. Dada. Hazır kızım, hazır, hazır. Nega chaqirtirilganingizni bilasizmi? Yo'q. Kecha kechasi 23:00 dan 23:37 lar oralig'ida Gulbahor ko'chasida harakatlanib ketayotganingizda odam urib yuborgansiz. Tushunmadim. Nima? Tushunmadingizmi? Tushunmagan bo'lsangiz, yana bir marta sizga ta'kidlab o'taman. Bu meni vazifamga kiradi. Kecha kechasi 23:00 dan 23:37 lar oralig'ida Gulbahor ko'chasida harakatlanib ketayotganingizda odam urib yuborgansiz. Nima? Eng achinarlisi shundaki bu odam voqea joyida halok bo'lgan. Agar siz birinchi yordamni ko'rsatib shifoxonaga olib borganingizda u inson o'lmagan bo'lardi. Sizning vazifangiz shifoxonaga olib borish kerak edi. Afsus, siz voqea joyidan yashiringansiz, qochib ketgansiz. Men hech qanaqa odam urib yuborganim yo'q. Tushunarli. Ko'chaning aynan siz harakatlanayotgan qismida, to'g'ri?
kuzatuv kameralari yo'q. Lekin ko'chaga kirish va chiqish tomonida kuzatuv kameralarida faqat sizning mashinangiz tushib qolgan. Shu daqiqalar oralig'ida boshqa mashina harakatlanmagan. Alo. Barno. Men keldim. Ha, chiqa qo. Samandar aka, namcha kechga qolib ketdingiz. Kalt. Yaxshimisiz? Ha, yaxshiman. İçkanmisiz, Samandar aka? Yo'q, içkanim yo'q. Sen uyga kir, sovuqda o'tirma. Men ketdim, xo'p. Rahmat senga. Sekin, Samandar aka. Hammasi joyida, xavotirma. Qilib tinchlik bo'lsin-da. Faqat to'g'risini ayting. Mashinani yoki dadangiz boshqarayotganmidi? Yo'q, yo'q, dadam hozir mashina umuman haydamaydilar chunki ko'zlari yaxshi ko'rmaydi. Kechiras. Nega hayajonlanyapsiz? Telefoningizdan foydalansam maylimi? Faqat bir marta. İltimos, o'ch bering. Alo. Samandar aka. Barno. Sen begona nomerdan chiqyapsan? Nega unaqa qildingiz? Nega? Nega odam urib qochib ketdingiz? Politsiyaga olib bormadingiz vaqtida? Men seni tushunmayapman, Barno. Biz kecha ko'rishmadik-ku. Qana qilib seni mashinangda meni odam urib yuborishi mumkin? Nima? Nima deganingiz bu? Hali kecha uchrashmadigansiz bilan. Menga dotsent bo'lganingizni aytmadingiz-ham. Kecha mashinamni so'rab ham turganingiz yo'q, to'g'rimi? Qana qilib men sizni shu vaqtgacha bilmadim. Shuncha yildan beri men shunaqa odam bilan gaplashib yurmadim. Sizga ishongandim-ku. Demak, siz tanomaysiz, ha? Men sizni o'rningizga qamalib ketaman. Mayli.
Men o şehirden çıkarman ama. Siz yaşap ham yurarsız. Vicdoningiz qanday yo'l qo'yadi bunga? Lekin bilib qo'ying, siz o'sha urib yuborgan odam ruhi hech qachon tinch qo'ymaydi sizni. Men sizga mashina berib turganim uchun meni ham tinch qo'ymaydi. Urib yuborganingiz uchun sizni ham tinch qo'ymaydi, bilib qo'ying. Endi halovatsiz yashaymiz, tushunyapsizmi? Men sizga shuncha ishonib yurganim uchun o'zimni hech qachon kechira olmayman. Qanaqaligiz? Endi bildim. Rahmat sizga. Demek, içki işler darı anıklaptı da. Ha, orta mazza qilib o'tirdik o'zi ham. Ha. Kechir meni Marta. Endi yelkamga shamol tegi deganda. Gaplashib oldingizmi? Rahmat. O'g'lim, biz nimalar bo'lyapti, hech narsa tushunmayapman. Nega qizimni olib kelishdi? Biroz sabr qilib turing. Tergovchi hammasini tushuntiradi. Men sizga hech qanaqa ma'lumot bera olmayman. Uzr. Oğlum. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Öz nimalar bo'layapti? Hiç nasıl tushunmayapman. Siz... Men otası bo'laman. Ha. Amaki. Hayajonlanmang. Hammasi joyida. Qizingiz ham sopa-sop. Biz bir narsani aniqlab olmoqchimiz xolos. Bemalol kirib qizingiz bilan suhbatlashishingiz mumkin. Xo'p, xo'p. Xo'p. Qizim. Qizim. Qizim ne? Nega yig'layapsan? Nima gap o'zi? Hech narsa tushunmayapman. Jon qizim, nima gap o'zi? Meni kechiring dedi. Kechiring dedi. Nima gap qizim? Hech narsa tushunmayapman-ku. Kechir. Mashinamni yuvib kelishga tashladim deb aldagandim. Aslida. Xo'sh. Samandariga gap berdim. Xo'sh. Kechiring. O kecha mashinamda odam urib boribdi.
Adam vardı. Yardım canım kamalış istemeyim. Yardım vereyim. Ne yorulak diyorsan? Ne oldu? Nega odam urup kaçıp gittiniz? Ben nitege obormadiz vaqtida. Men seni tushunmayapman Barno. Biz kecha ko'rishmadik-ku. Qana qilib seni mashinangda meni odam urup yuborishi mumkin? Nima deganingiz bu? Hali kecha uchrashmadiganmisiz bilan? Kecha mashinamiz so'rab ham turganingiz yo'q, to'g'rimi? O'g'lim bunaqangi nomard bo'lgani bilan Sherzodaga bunaqa odam emas. Men dadajon. O'zim gaplashaman, jon qizim o'zing qo'lga olgan. Lekin qaysi ota o'zini o'g'lini o'z qo'li bilan tutib beradi, dada? Yo'q, yo'q, jon bolam, siz qilma. Otasi bunaqangi tuballikka boradigan odam emas. Men albatta borib gaplashaman. Sen siqilma, o'zingni qo'lga ol, bolam. Nima qilamiz? Menga qaragin. Kecha kelgan tasvirlarni yaxshilab o'rganish kerak. Rolda qizmi yoki erkak kishi bo'lganligini aniqlab beringlar. Tushundinglarmi? Xo'p, bo'ladi. Xo'p, bo'ladi emas, harakat qiladi emas. Aniq bo'lsin, xo'p? Bu bizga juda muhim, kerak, tushundingizmi? Xo'p, bo'ladi, o'rtoq boshlig. Sizga yordam berishga harakat qilaman. Rahmat sizga. Bungacha sizni shu yerda ushlab turishga majburmiz. Tata. Hammasi yaxshi bo'ladi, jon bolam. Bu odamzod nimalar bo'lishini bilmas ekan, kechagi yorug' kunim bugun zimistonga aylandi. Ertaga nima bo'lar ekan, dadajon? Unaqa dema, jon qizim, hammasi yaxshi bo'ladi ertaga. Navbatchi. Ha, Sherzodaka. Shunaqa ishlar bo'pti. Samandar ochiqchasiga tan olmayapti ekan. Aka. Ha, men sen bilan kecha ko'rishganim yo'q degan ekan. Yordam bermasangiz bo'lmaydi, o'zingiz gaplashmasangiz bo'lmaydi Samandar bilan. Barno siqilib qolgan Sherzodaka. Ha, axir o'zingiz qizimni seni qizimdek ko'raman degan edingiz-ku. Oldingizga o'taman, albatta o'taman, yoningizga o'taman, gaplashamiz. Jon aka, yordam bermasangiz bo'lmaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom o'g'lim. Yaxshi keldingmi? Bugün vaqtliroq aytibsam. Eshitdim. Anu Barnoni ichki ishlar xodimlari olib ketibdi. Eshitdim. Shunga xursand bo'lib o'tiribsan. Yo, nimaga unaqa deysan? Aslida men o'sha qizni boshidan yoqtirmaganman. Lekin nimaga tur dadang keluvingni og'zingdan bol tomib shuni maqtar deylar. Shuni o'ylab siqilyapsan? Balki yordam ham bermoqchidirsan. Qo'limdan hech narsa kelmaydi. U odam o'libdi. Endi Barnoni qamalish ehtimoli ko'proq. Yaxshi ish bo'lmadi. Qiz bola uchun juda yomon ish bo'pti. Lekin bir tomondan o'sha qizdan qutulibsan. Uni qiz qilma. Xudo xohlasa undan tuzuqroq qizlar uchraydi senga. O'zimizga, oilamizga mos. Tavba. Yarim kechasi boshingda sambir yurishga nima bor ekan qiz bola boshi bilan? O'zimga boshini haydashi kim qo'yibdi? Yaxshi qizlar yarim kechada ko'chada yurmaydi. Oyi. Birga aytaymi? Aslida mashinada men edim.
o'sha odamni men urib yubordim. Hazillashyapsanmi? Qanaqasi meni moshinasida sen bo'lasan? Gapir! Barno menga moshinasini berib turdi. Men tug'ilgan kundan qaytayotgandim. İçken edim. Ahmoq. Kim o'sha voqea bo'ldi? İçer ekansan, moshina haydashga balo bormidi? A taksi chaqirsang ham borib kelsang bo'lardi-ku. Shoshma. Nega rulda sen bo'lsang, uni qamashdi. Mashina Barnoning nomida-ku. Kecha u menga qo'ng'iroq qildi. Aybimni tan olmadim. Kecha telefon qilganida sen bilan uchrashganim yo'q deb yolg'on gapirdi. Bu gaplarni dadang eshitmadilarmi? Siz aytmasangiz xabarlar bo'lmaydi. Men aytmayman, bolam. Sen ham gapirma, xo'pmi? Bundan keyin ham hech narsani bilmay qo'ya qolsinlar, tushundingmi? Oy, dadasi. Assalomu alaykum. Sen qachon bunaqa tubanga aylanding, o'g'lim? Qondan o'tadi degan ishonmagandim. Aslida Rafiqani tanlashda ham juda adashgan ekanman. Dadasi? Bari. Dadasi? O'g'lim. Dadasi! O'g'lim. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi senga? Boshing aylandimi? Qon? Bolam. Telefonim qani? Hozir tez yordamga qo'ng'iroq qilaman. Sen vahmaga tushma, xo'pmi bolam? Hozir, hozir. Dadasi. Dadasi! Samandar bilan gaplashdingizmi? Telefoningizni berib turing. Bering, bering. Telefon. Mana telefon. Mana bu yerda hamma dalillar bor. Borsangiz Barnoni chiqarib olishadi. Aslida o'g'lim qizingizni tirnog'iga marzimaydi. Uchun sizdan men kechirim so'rayman. Alo. Gapir tezroq. Yana nimani o'ylab topdinglar? Bo'ldi, vaqtim yo'q gaplashgani. Uzr. Men kechim kerak. Rahmat sizga. Rahmat. Rahmat. Aslida mashinada men edim. O'sha odamni men urib yubordim. Hazillashyapsanmi? Qanaqasiga? Qanaqasiga uni mashinasida sen bo'lasan? Gapir! Barno menga mashinasini berib turdi. Men tug'ilgan kundan qaytayotgandim. Ichgan edim. Kim o'sha voqea bo'ldi? Ichar ekansan, mashina haydashga balo bormidi? A taksi chaqirsang ham borib kelsang bo'lardi-ku. Barnoni ozod qilishdimi?
Bilmedim. Hal oğlum bilen gepleşkenim yok. İltimas. O bilen gepleşseyiz. Onge ayetin. Onu bir yürge alıp geleyin de. Ondan geçirim soruşum gerek. Oğlum. Şu geçirim soramaydıken işe geleyin deydi. Bu da ben doktor var diye çıkıp geliyorum. Hayır, yaklaşıp geliyorum. Kuda koklasa, uzenge gelip düzelip gitseyin. Barna'nın yanına bir kez barıp geçirmiş orayımız. Barna çünkü en kız. Elbette geçirdi. Her kılıyama hayırlarına barımı bulam. Hayır. Şifakarsız günüme de yanına. Hamasını eşittim. Ken, geçirim soruş kim konum bu masliğimim koyu. Buna kadayma bolam. Buna kadayma. Halı tüzelip gittisan. Kurma gendeyip gittisan canım bolam. Yakşı niyat kıl. Tüzelip gittisan. Hop gelin ayı. Niye maşineyizi bu göberi geldiğinizi tergöden yaşırdınız? Şunlarla oturun, oturun. Ayıp doğru ayıbını boynu gördü. Bu degeni siz cazadan kurtuldum degenemez. Siz mamuru cevapverliği tortunuz. Mamuri? O numa degeni? Mamuri? Hafta olayızı şans namasız bir gana göberi geldiğiniz için cerimet oluyorsunuz. Siz azatsız. Azat? Kanakası ki azatmam mı Rostan? Azatsız getişiyiz mümkün. Rahmet. Rahmet sizge. Barna. Amaki. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz nega keldingiz bu yerga? Seni olib ketgani keldim qizim. Qayerga olib ketasiz? Kasalxonaga. O'g'lim hozir u yerda. Unda oq qonli kasal bor ekan. Yo'q. Şimdi bölümü yürgen eken, biz zaman yetibar vermem biz. Bu seni kutu yaptı kızım. Hiç olmazsa ahırı geçirim sormak için senden. Uzur ama ki. Ben dedemle yollar gibi barışım geri. Oğluyuz. Baktizge tüzelip gitsin. Ben bar olmayayım. Özür dilerim.